Nima deyapti, akalar? Kim aytdi konditsionerni ko'tara olmaydi deb? 100 kilo narsani bemalol ko'taradi. A konditsioneringiz necha kilo bo'lishi mumkin? Menga ayting, chiqaring, kommentariyada yozib qoldiring. Mana 100 kilo, 100 kilo simini реальный ko'rishinglar mumkin. To'rdona miq ushlab turibdi. Так что, akalar, ishonchli bu nima deydigan bo'lsa, albatta polistirol betonni man tavsiya qilaman, sababini bilasizlar. Ankeri ham yo'q, miqi o'zida turibdi. Anker bankeri yo'q, akalar. Так что, akalar, kimga nima zakaz berish bilasizlar, xudo xolasa объем imiz yetarli inshaalloh. Наличие da ham bor, 20 ga 30 60, 12 ga 30 60 polistirol beton g'ishtlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar quyidagi raqamlarga. Hammaga rahmat, joninglar sog' bo'lsin.